Bugun men Los Angeles shahriga uchib ketyapman xizmat safari bilan. U yerda o'zbekistonlik bir necha qiziqarli insonlar bilan uchrashaman. Ular haqida reportajlar tayyorlayman va Facebook live ham qilaman. Bir necha daqiqadan so'ng taksi keladi va men Ronald Reagan aeroporti tomon yo'l olaman. Mana hozir Reagan aeroportidaman. Aytishlaricha uchish polosasida tirbandligi bo'lgani uchun samolyot parvoz biroz kechiktirilyapti, biroz kechikyapti. Barcha biletlar, barcha chiptalar sotib bo'lingan, ya'ni samolyotda bo'sh o'rin yo'q. Yana bir necha daqiqadan so'ng samolyotga chiqaman. Mana samolyotga ham chiqib oldik. Birinchilardan bo'lib chiqdim. Qanday qilib chiqqanimni so'ramang. Bu sir. O'zbekchilik. Samolyot hozirgina Los Angelesga qo'ndi. Mana hozir bagajlarimni olgani ketyapman. Soat 10 bu yerda, ya'ni 22:00 ayni damda Washingtonda soat kechasi 1. Ochig'i juda ham charchadim, qorin och, chunki 6 soatlik parvoz paytida samolyotda American Airlines reysida umuman ovqat berishmadi. Los Angeles shahri AQShda aholi soni bo'yicha Nyu-Yorkdan keyin 2-chi o'rinda turadi. Farishtalar shahri deb nomlanuvchi bu joy bir vaqtlar Kaliforniya shtati bilan birga Meksika tarkibida bo'lgan. Shahar bir tarafdan tog'lar bilan, ikkinchi tarafdan esa Tinch okeani bilan o'ralgan. Iqtisodiy qudrati bo'yicha dunyodagi yirik shaharlar orasida Los Angeles 10-talikka kiradi. Bu yerda 2 bor yozgi Olimpiya o'yinlari o'tkazilgan. Shahar 2028-yilda musobaqaga 3-chi bor mezbonlik qiladi. Los Angelesni dunyoga tanitgan joy bu Gollivud. Dunyodagi yirik kinokompaniyalarning 6-tasi Gollivudda joylashgan. Bu yerda har yili yuzlab kartinalar ishlanadi. Amerikaning musiqa va boshqa ko'ngilochar sanoatlari markazi ham Los Angeles. Men hozir Los Angeles grafligining Gollivud shaharchasidaman. Gollivud butun dunyoga tanish shaharcha. Bu yerda Amerikaning yirik kino kompaniyalari joylashgan. Har yili bir necha 100 kino ishlab chiqariladi bu yerda. Ortimdagi mana bu bino esa bu Dolby teatri deb nomlanadi. Yaqingacha Kodak teatri deb ham nomlanardi. 2001-yilda ochilganidan beri bu yerda har yili Oscar taqdimot marosimi o'tkaziladi. Ya'ni Gollivudning yorqin yulduzlari, aktrisalari va aktyorlari mana shu yerda bo'ladigan taqdimot marosimida oliy sovrinni qo'lga kiritishadi. Los Angelesga sayohat qilgan odam kamida 3-ta joyini ko'rmay qaytmaydi. Birinchisi bu Gollivud yozuvi tushirilgan tepalik. 1923-yilda bir kompaniya reklamasi sifatida 1,5 yilga qo'yilgan salkam 14 metrlik yozuv bugunga kelib dunyoda eng yirik va ommabop kino markazi ramziga aylangan. Los Angelesning sayohatchilar bilan gavjum 2-chi joyi bu Gollivud rayonidagi Shuhrat xiyoboni. 18 kvartalga cho'zilgan xiyobon yo'laklarida misdan ishlangan 2600 dan ziyod yulduzlarga dong'i ketgan aktyor va aktrisalar, prodyuserlar, musiqachilar, teatr va musical guruhlari, kino va multfilm qahramonlarining ismlari o'yib yozilgan. AQShning 45-chi prezidenti Donald Trampga bag'ishlangan yulduz ham bor. Tramp xalqaro go'zallik tanlovlarini uyushtirishdagi xizmatlari uchun bu sharafga 2007-yilda muyassar bo'lgan. Los Angelesga kelgan mehmonlar Beverly Hillsni ham ko'rishga oshiqadi. Gollivud yulduzlari yashaydigan shaharcha hashamatli uylari bilan ajralib turadi. 2013-yilda O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning kenja qizi Lola Karimova salkam 50 million dollarga Beverly Hillsdan saroydan qolishmaydigan uy sotib olgan. Los Angelesda hayot qimmat, yo'llardagi tirbandlik bo'yicha Amerikada deyarli birinchi o'rinda, biroq havosining mo'tadilligi bilan ko'plarni o'ziga tortadi. Los Angeles ko'p elatli shahar. Meksikaliklar, xitoylar, armanlar, yahudiylar, eronliklarni ko'p uchratish mumkin. Asosan Nyu-York va uning atrofida qo'nim topadigan o'zbekistonliklar so'nggi yillarda Los Angelesga ham kelmoqda.
Шахарга сафарам чоғида кинорежиссер Баходир Юлдошев, актер Ахмад Бердимуродов, Голливуд юлдузлари билан ишлаган соч устаси Ширин Гулямова, қўшиқлари хитга айланган ўзбекистонлик хонанда Арсен Петросов, жамоатчи фаол Мадина Холмуродова билан учрашдим. Америка овозида бу инсонлар ҳақида репортажларимизни тамоша қилинг. Америка овози учун Лос-Анджелесдан мен Одил Розалиев.